salom do'stlar sizni kanalimizda ko'rganimizdan xursandmiz bizga qatganingiz uchun tashakkur demak biz qilayotgan mehnat sizga foyda berayotgan ekan bugun yozuvchi richard Bransonning oling va qiling kitobi bo'ladi richard Branson, Branson afsonaviy britaniyalik tadbirkor sayyoramizning eng badavlat kishilaridan biri bo'lib bugungi kunda o'z brendi ostida turli sohalarda nashriyot va havo sayohatlaridan tortib koinot va suv vosita turizmigacha bo'lgan 400 tur ga yaqin kompaniyalarni birlashtirgan Virginia korporatsiyasiga asos solgan brenson yorqin nostandart shaxs uning e'tiqodi hayotdan hamma narsani olishdir bu o'zingiz xohlagan narsani qilishdan qo'rqmaslikni anglatadi sizning bilimingiz tajribangiz yoki ma'lumotingiz yetarlimi umuman farqi yo'q agar sizning yelkangizda boshingiz va qalbingizda yetarlicha ishtiyoq bo'lsa har qanday maqsad yelkada bo'ladi hayot zavq keltirmaydigan narsalarga sarflash uchun juda qisqa agar sizga biror narsa yoqsa buni qiling agar <laughs> sizga yoqmasa <laughs> ikkilanmasdan tashlab yuboring <laughs> xullas boshladik muqaddima richard brensondan o'zining muvaffaqiyat tarixi bilan o'rtoqlashishni ko'p marta so'rashgan lekin u birdaniga ko'p odamlarni qiziqtiradi deb o'ylamagan garchi u richard brenson bergan ma'lumotlarning qiziqarli taqdimoti va samarali maslahatlari uchun bestsellerga aylangan bo'lsada o'z yo'lini osongina va tan bilan o'tkazdi birinchi bob oling va qiling buni amalga oshirish mumkinligiga ishoning maqsad qo'ying to'liq hayot kechiring hech qachon taslim bo'lmang kompaniya xodimlari richardga janob ha laqabini qo'yishgan chunki u har doim turli sarguzashtlarga rozi bo'lgan va qilmasligidan ko'ra ko'proq qilish uchun sabab topardi agar g'oyalar va loyiha qiziqarli va nazariy jihatdan amalga oshirish mumkin bo'lsa brenson har doim bunga jiddiylik bilan yondashadi va hech qachon amalga oshirmagan bo'lishiga qaramay uni amalga oshirish yo'llarini izlaydi ikkinchi bob qattiq mehnat qiling qilayotgan ishingizni seving va pul o'zi keladi richard mehnatni o'yin kulgi bilan mohirona uyg'unlashtirish kerakligiga ishonch hosil qiladi va bu sizni muvaffaqiyatga olib boradi hayot quvonchi va sinovlarni yengib o'tish uning kredasidir sizning ishingiz sizga yoqadimi degan savolga javob juda muhim chunki qanoat hosil qilgandan keyin sizga pul olib keladi uning fikricha yangi g'oyalar ustida ishlash uchun erkinlik kerak hatto brensonning muvaffaqiyatli biznes yo'nalishlaridan biri haqidagi g'oya ham ta'tilda paydo bo'lgan u rafiqasi bilan peruga uchib ketishga qaror qilib chiptalar tugab qolgach brenson hazillashib ikki ming dollarga samolyot ijaraga oldi va u yerga uchishni xohlovchilarning barchasiga chipta sotdi kompaniyani virgin airlines deb atab hattoki ozgina pul ishlashga ham ulgurdi keyinchalik ular virgin groupga tegishli bo'lgan va butun dunyo bo'ylab parvoz qiladigan haqiqiy Virgin airways kompaniyasini ochdi. 3 bob xavfni baholang va tavakkal qiling o'zingizga ishoning orzularingizga va maqsadlaringizga sodiq bo'ling o'tmishdan afsuslanmang o'zingizga so'z bering va bajaring richardning yana bir muhim ishoralaridan biri kompaniyani boshqarishda u mustaqil fikrlovchilar va qaror qabul qiluvchilarni yo'llashga harakat qildi brenson nazoratni cheklamaydi balki ularga harakat erkinligini beradi kompaniyasining asosiy daromadi rekordchi kompaniyadan tushdi va brenson samolyot sotib olishga va yo'lovchilarni havo orqali tashish bilan shug'ullanishga qaror qildi u direktorlar kengashiga bu foydali va qiziqarli bo'lishini aytdi ularga qiziq so'zi yoqmadi ular biznes qiziqarli bo'lmasligi kerak deb ishonishgan ammo baribir pulning uchdan bir qismini yangi ko'rinadigan foydali loyihaga sarmoya kiritish mumkinligiga rozi bo'lishgan to'rtinchi bob har bir insonga intilishi kerak bo'lgan narsa kerak o'zingizni sinab ko'rsangiz o'sasiz bir marta bolaligida brenson suzishni bilmas edi va xolasi unga o'rganishi mumkin bo'lsa 10 shilling taklif qildi bu daryoda kuchli oqim bor edi va buni birinchi marta qilish mumkin emas edi ammo richardning oilasi uni uyiga olib ketayotganda ular suzish uchun boshqa qulayroq joyda to'xtashdi va u o'sha yerda muvaffaqiyatga erishdi va richard 10 shilling yutib oldi lekin u xolasi tomonidan tashlangan da'vatni qabul qilib g'alaba qozonganidan ko'proq xursand bo'ldi u hayoti davomida shunday qildi ba'zida eng xavfli sarguzashlarda qatnashdi lekin deyarli barchasida g'alaba qozondi brensonning onasi shunday der edi agar siz sut ichmoqchi bo'lsangiz sigir siz uchun yelinni kutmasin boring va uni oling aynan shu tamoyillar unga xohlagan narsangiz o'z os o'zidan kelguncha kutmaslikni balki uni qabul qilishni va buni qilishni o'rgatdi richardning onasi shon sharaf g'olibga boradi va orzuingni quv deb o'rgatgan haqiqiy dunyoda g'oliblar va mag'lublar bor va ba'zida adolatsizlikni boshdan kechirish kerak bank to'satdan kredit liniyasini yopishga qaror qilib pulni qaytarishni so'raganda brenson firmasi shunday adolatsizlikka duch keldi keyin u kompaniyani ommaga olib chiqib aksiyalarni sotishga majbur bo'ldi bu esa ajablanib tezda sotildi inqiroz tugadi lekin bir muncha vaqt o'tgach aksiyalar pasaya boshladi va go'yo aksiyadorlar oldida o'z investitsiyalarini qoplab olmayotganlarida aybdor bo'lib brenson barcha aksiyalarni to'liq sotib oldi va kompaniya nazoratini tikladi oltinchi bob hayotni seving va to'liq hayot kechiring o'tmishdan afsuslanmang richard har doim to'laqonli hayot kechirishni va ekstremal sportni yaxshi ko'rardi turli sarguzashlarda qatnashish ba taslim bo'lmasdan o'tib ketishdan his tuyg'ularga ega bo'lish bu sarguzashdan hech qachon tirik chiqmayman deb o'ylagani uchun havo sharlari bilan sayohatlaridan birida hatto vaziyatnoma ham yozgandi ammo hammasi joyida bo'ldi ba'zidan undan so'rashdi işte, qanday qilib barcha bizneslaringizni 15 besh daqiqada boshqarishingiz mumkin u shunday dedi bu oson yo'qotadigan soniya ham yo'q

hozir Virgin kompaniyasining 50 mingga yaqin xodimlari bor va ularning barchasini bitta maqsad birlashtiradi sayohatning boshida Branson o'zining talabalar gazetasi xodimlarini yo'llashga o'rnayotgan eng yaqin do'sti tomonidan xiyonat qildi keyin u buni tasodifan va o'z vaqtida ko'rdi va vaziyatni 180 gradusga burib yaxshi munosabatlarni saqlab undan qutuldi u o'rgangan saboq shundan iboratki siz doimo kartlaringizni stolga qo'yishingiz va muammo yuzaga kelishidan oldin uni oldin bilishingiz kerak virgin music yozuvlar kompaniyasini yaratishning dastlabki bosqichidagi yana bir holat unga yuz foiz oila ishonchini qo'llab quvvatladi musiqachilarning kelajakdagi hitlarni yozish uchun ajoyib joy ijaraga olish uchun unga yetti yarim ming funt sterling yetishmasdi va xolasi unga shunchalik ishondiki u bankdan kredit olib uyni garovga qo'ydi keyinchalik u o'z orolini sotib oldi va u yerda do'stlari va oilasi bilan tez tez yig'ilib turardi brenson ular tufayli o'zi bo'lgan narsaga aylanganini tushundi sakkizinchi bob rostini aytganda bir kuni brenson yaponiyaga jo'nadi va o'sha paytda uning hamyonida bir sent ham bo'lmaganiga qaramay yaponlar uning fikrlarini katta hurmat bilan tinglashdi yapon maqolida sizni kim ko'rishini yoki eshitishini hech qachon bilmaysiz yoki sizni eshiting aynan shu yerdan brenson har doim mutlaqo barcha odamlarga bag'ri keng bo'lishni o'rgandi va halol bo'l tamoyiliga amal qilish uchun richard hayotdan saboq olishi kerak edi shundan so'ng u har qanday noqonuniy firibgarlik bilan shug'ullanishni abadiy to'xtatdi bir ming to'qqiz yuz yetmish birinchi yilda uning virgin kompaniyasi ovoz yozish bozorida allaqachon taniqli edi va ular belgiyadan buyurtma olishdi agar siz belgiyadan disklar sotib olgan bo'lsangiz unda endi soliq solinmaydi u fransiyada gonorar to'lashi kerakligini bilmas edi avvalida u juda xafa bo'ldi ammo yechim kutilmaganda topildi va brenson bu yozuvlarni buyuk britaniyadagi pochta ro'yxatlari orqali sotishga qaror <laughs> qildi va shu bilan qo'shimcha besh ming funt sterling ishlab oldi hammasi amalga oshdi ammo ochko'zlik bir nuqtada o'zini tutdi va brenson buni qayta qayta qilishga davom etdi to'satdan yaqinlashib kelayotgan soliq reydi haqidagi xabar uni hayratda qoldirdi va uni qamoqqa tashladilar onasi garov pulini to'lash uchun uyni garovga qo'ygan va richard bu saboqni abadiy o'rgandi to'qqizinchi bob gaia kapitalizmni ketib dunyoni sizdan oldingisidan yaxshiroq tark eting bizning davrimizda ming yillikning juda jiddiy muammosi global isish mavjud agar biz ushbu muammoga o'z vaqtida yetarlicha vaqt ajrata olmasak bu barchamiz uchun jiddiy oqibatlarga olib kelishi bilan tahdid qiladi kelgusi 10 yil ichida biz qaytarib bo'lmaydigan oqibatlarga olib kelmaslik uchun radikal choralar ko'rishni boshlashimiz kerak Bill Clinton, Rupert Murdoch va Al Gore boshchiligidagi brenson nyu yorkka sayohat qildi va ular iqlim o'zgarish flagmini deb nomlangan guruhni yaratdilar brenson u yerda ixtiyoriy ravishda 3 milliard dollar to'lash majburiyatini oldi uning maqsadi nafaqat Virgin kompaniyalar guruhini ilgari surish balki boshqalarni ham ilhomlantirishdir. maqsad atmosferaga co 2 emissiyasini kamaytirish va bu yerda Virgin Atlantic transport kompaniyasi ekanligiga qarama qarshilik ko'rinadi lekin yashil kelajakka sarmoya kiritadi uning kompaniyasi kelajak laynerini yaratdi u metaldan emas balki uglerodli kompozit materiallardan tayyorlangan shuning uchun uning og'irligi juda kam biroq shu bilan birga e, layner juda baland balandlikda ucha oladi bu jami yonilg'i tejamkorligini ta'minlaydi hozir samolyot muzeyda ammo bundan oldin u butun dunyo bo'ylab uchib oldi agar kompaniyalar yashil sarmoyani o'zlarining asosiy biznesiga qo'shimcha sifatida emas balki muvaffaqiyatga erishish yo'li deb bilishsa brensonning so'zlariga ko'ra insoniyatning omon qolish imkoniyati sezarli darajada oshadi 10 bob brendingizga oshiq bo'ling va uni shahvoniy qiling raqibga duch kelganda xotirjam bo'ling lekin g'alaba qozonish uchun hamma narsaga boring har bir narsangizni ishtiyoq işte bilan qiling brensinning fikricha rivojlanish uchun siz nafaqat yuqoriga balki kenglikka ham chiqishingiz kerak agar u qiziqarli va foydali bo'lishini bilsa u yangi biznes ochadi boshqalar qandaydir tarzda amalga oshirayotganda va siz iste'molchilarning ehtiyojlarini ancha yaxshi yakşı, va yaxshiroq qondirishingiz mumkin bo'lganida siz yangi biznesga kirishingiz kerak favqulodda marketing va xavfli loyihalar bu Virgin kompaniyasi bilan bog'liq brenson o'zi tez tez g'ayrioddiy kompaniyalarni o'ylab topdi masalan times maydonida qanday qilib yalang'och kostyumlar kiyib uning kompaniyasi yashiradigan hech narsa yo'qligi va mobil tarmoqda ular reklama qilmoqchi bo'lgan qo'shimcha to'lovlar yo'qligi haqida xabar yuborish uchun agar siz o'z mahsulotingizga oshiq bo'lsangiz boshqalar uni sevishini ta'minlaysiz 11 birinchi bob imkonsiz narsani o'zi yo'q muammoni hal qilish yo'lini toping va sizga berilgan kartalarni o'ynang brenson oilaviy ananiga ko'ra maktab internatga yuborilgan u yerda u dizleksiya bilan uzoq vaqt davomida insonparvarlik qilmoqchi bo'lgan lekin doimo buning uchun jazo olingan. va keyin u tarqatish paytida berilgan kartalar bilan o'ynashga qaror qildi u sportga e'tibor qaratdi va futbol regbi va kriket jamoalariga sardorlik qildi barcha turdagi kuboklarni yutib oldi o'sha paytda hayotning asosiy saboqini o'rgandi muvaffaqiyatga erishishning boshqa yo'lini topdi liverpuldagi do'konlardan birida sotuvlar tushib qolgach brenson yana bir saboq oldi va u buni o'zi tekshirishiga qaror qildi do'kon deyarli tungi klubga aylanib qolganini ko'rib u tezda undagi dizayn va qoidalar bo'yicha qimmatli yo'l yo'riqlar berdi va shu zahoti savdo hajmi oshdi shunday qilib brenson muammolarni hal qilish uchun siz o'zingiz aralashishingiz kerak deb qaror qildi o'n ikkinchi bob hech bo'lmaganda biroz o'rgatishga harakat qiling eng yirik xayriya jamg'armalari boy odamlardan tomonidan tashkil etilgan lekin bu tashkilotlarning ba'zilari nol yaxshilik qilish uchun ko'p pulga ega bo'lish shart emas richard va uning o'g'li sem global isish mavzusida e'tibor qaratish uchun arktikaning kesib o'tishmoqchi u qirq yoshga to'lganida u o'z karyerasining pastki qismida ekanligini tushundi chunki o'sha paytda ularning muvaffaqiyatli aviakompaniyasi british airways bilan osmonda joy olish uchun kurashayotgan va kompaniyani charchagan holda ushlab turish uchun doimiy ravishda yangi moliyalashtirishni izlayotgan edi brenson aytishicha bu men sarosimaga tushgan kamdan kam holatlardan biri edi iordaniyadagi harbiy mojaroda brenson beg'azam yordam berdi birinchi navbatda hayotni saqlab qolgan ko'rpalar va eng muhimi sadam huseynga dori darmon evaziga garovga olinganlarni ozod qilish haqida maktub yo'lladi richard garovda yoki samolyotsiz yuqori xavfga qaramay rozi bo'ldi ammo odamlarning hayoti xavf ostida edi va brenson bu xavfli sarguzashtda har tomonlama rozi bo'ldi u garovga olinganlarni va samolyotni qutqardi va richard brenson qahramonga aylandi va nihoyat o'z biznesi orqali yaxshilik qilish kelajakda nima qilishni xohlayotganini angladi o'n uchinchi bob birinchi bo'ling buni qiyinlashtirmang Virgin Atlantic airlines yangi yo'nalishini ishga tushirishda konsepsiyadan to birinchi parvozgacha bo'lgan vaqt 3 oyni tashkil etdi bu juda qisqa davr edi har bir yangi kun yangi muammolarni olib kelardi lekin ular buni qilishdi shunda Branson maqsadingizga erishish uchun har doim katta vaqt oralig'ida o'ylash va kerakli texnologiya kerakli vaqtda paydo bo'lishini kutish kerakligini tushundi 14 bob O'qdik, ok tez bo'l yoshimiz qanday bo'lishidan qat'iy nazar hamma narsaga yangicha yondashuv biznesdan tortib turmush tarzigacha madaniy farqlariga qoqilmang ularga asoslang misol tariqasida o'n sakkiz yil qamoqda o'tirgan nelson mandela ozodlikka chiqqanidan keyin ham qamoqxona xodimlaridan nafrat va qasosga tushmadi va abadiy ozod ruhga aylandi shuningdek u muammolarga duch kela boshlagan klintonga ham negativlikka berilmaslik balki hamma narsadan ustun bo'lishni maslahat berdi ta'lim iqtisodiy erkinlikni ta'minlaydi o'zingizni qo'shiqchilar bilan emas balki mutafakkirlar bilan o'rab oling ular jasur bo'lishi kerak faqat yuqoriga intilish orqali siz ko'proq narsaga erishishingiz mumkin shuningdek mening janubiy afrikadagi sog'liqni saqlash klublarini yaratishim va nelson mandela unga qo'ng'iroq qilganida ularning yopilishi mumkinligi haqida gapirib brensondan bu haqda biror narsa qilishni so'ragan va afrika va butun dunyoning asosiy muammolaridan biri semirishga qarshi kurashda bo'lgani kabi brenson kompaniyasi ham ushbu klublar tarmog'ini saqlab qolishga muvaffaq bo'ldi konsepsiya va biznes modelni o'zgartirish innovatsiyalarni joriy etish turli xil xodimlarni qabul qilish orqali ular katta muammoni hal qilishdi va bu tarmoqni afrikada ishlashini saqlab qolishdi bolalarga yaxshi ta'lim bering chunki biz hal qila olmagan dunyo muammolarini aynan ular hal qiladi shunday qilib ushbu kitobda biz juda qiziqarli muvaffaqiyatli tavakkalchi britaniyalik tadbirkor richard Branson, uning Virgin group kompaniyasi va u o'z biznesini butunlay boshqa yo'nalishlarda ko'rish tajribasi bilan tanishdik richard shuningdek kitobda global isish va afrikada hali ham davom etayotgan global kasalliklar kabi global ahamiyatga ega bo'lgan masalalarga to'xtalib o'tadi ishonchimiz komilki bu sizga yoqdi va siz o'zingiz uchun juda ko'p yangi narsalarni o'rgandingiz unda videomizni do'stlaringizga ulashingiz mumkin kanalimizdagi navbatdagi qiziqarli kitobni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosing obuna bo'ling e'tiboringiz uchun rahmat va keyingi haftada ko'rishguncha